fx minus x barobar uchning minus xsinchi darajasi minus besh va gx ks barobar minus kning kubi minus 4x k kvadratlyus x kvadrat, plyus olti ikkita funksiya berilgan fx va gx k funksiyalarining grafigi quyida ko'rsatilgan mana koordinatalar tekisligida gx x funksiyaning grafigi hamda fx k funksiyaning grafigi berilgan AB nuqta ya'ni koordinatalari ksi a ga y igrigi b ga teng bo'lgan nuqta f va j funksiyalarining grafigida joylashgan demak mana shunday nuqta bor ekanki uning koordinatasi a b ekan ya'ni x bo'yicha a ga, y bo'yicha b ga to'g'ri kelar ekan mana shu nuqta bir paytning o'zida ham fx funksiyaga ham gx funksiyaga tegishli ekan soddaroq qilib aytadigan bo'lsak mana shu nuqta fx va gx ik funksiyalarining kesishish nuqtasida yotadi endi vazifa quyidagicha mana bizga ikkita tenglik berilgan yoki tenglama berilgan x barobar a qiymat quyidagi tenglamalardan qaysi birining yechimi bo'ladi mos keluvchi barcha javobni belgilang balki mana bunisidir balki ikkinchisidir balki har ikkalasiga to'g'ri kelar balki hech biriga to'g'ri kelmas mana shuni biz aniqlashimiz kerak demak biz quyidagicha yozishimiz mumkin ekan mana bu nuqtani avval tenglamaning yechimi bo'lish bo'lmasligini bilishdan oldin mana bu nuqta haqidagi ma'lumotni biz yozib olamiz ya'ni bu shunday nuqta ekanki f x funksiyaning ham g(x) funksiyaning ham mana shu a dagi qiymati bir xilda b ga teng bo'lar ekan f a teng bo'ladi j a ga u ham bo'lsa b ga teng ya'ni mana bu a nuqtani ya'ni x ga tegishli bo'lgan nuqta bu birinchi yoziladigani ga tegishli bo'lgan son fx mana fx funksiyadagi va gx funksiyadagi k larning o'rniga a larni qo'yib chiqqanimizda har ikkisining qiymati ya'ni y ga b ga teng bo'ladi bundan quyidagi tenglik hosil bo'ladi misol uchun mana fx funksiyadagi x ning o'rniga a ni qo'ysak mana bu yozuv qanday ko'rinishda bo'ladi 3 ning darajasida minus a minus besh ko'rinishida bo'ladi teng ekan endi j ga. j funksiyadagi x larning o'rniga a larni qo'yib yozib chiqamiz minus a ning kubi minus to'rt ko'paytirilgan a ning kvadrati plyus a va plyus olti va ular ham o'z navbatida teng ekan b ga endi mana shu yozuvlardan foydalanib ya'ni olgan ma'lumotlarimizdan foydalanib qaysi tenglikning yechimi bo'lish yoki bo'lmasligini biz topamiz ya'ni fikrlab topamiz x ning qiymati a ga teng bo'lgan holatda mana bu tenglamamiz quyidagi ko'rinishda bo'ladi ya'ni mana bunday ko'rinishda işte. mana bu yerga yozaman uchning darajasida minus a minus bu misoldagi minus kning o'rniga a ni qo'ydim minus besh barobar b ga shu tenglik to'g'rimi ma? biz mana bu yerga murojaat qiladigan bo'lsak bu yerda ham xuddi shu tenglik bor ya'ni mana uchning minus a darajasi minus besh b ga teng ekan mana b ga tengligi berilgan demak birinchi tenglamaning yechimi bo'lar ekan x barobar a endi ikkinchi tenglikni tekshirib ko'ramiz iklarning o'rniga mana bu yerdagi kslarning o'rniga yana a larni qo'yib chiqamiz uchning minus ainhi darajasi minus besh teng bo'ladi minus a ning kubi minus to'rt ko'paytirilgan a ning kvadrati plyus a plyus olti endi mana bu tenglik ham mana bu yerda berilgan ya'ni birinchi mana bu ifoda va ikkinchi ifoda bir biriga teng mana minus a ning kubi minus a ning kubi minus to'rt a kvadrat minus to'rt a kvadrat plyus a plyus olti plus a plyus olti demak mana bu ifoda mana bunga ham teng edi demak ikkinchi tenglamaning ham yechimi bo'lar ekan x barobar a qiymat bundan kelib chiqadiki mana bularning har ikkisida ham x barobar a mos kelar ekan